علم الأصول أربع أحكام أدلة دلالة حكام. فالأول الأحكام في قسمين تكليف ووضع بغير مين. أما التكاليف ففرض سنة إباحة كراهة وحرمة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين على آله وصحبه أجمعين. اللهم اصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. Usul fiqh dersimiz devam ettiremiz. Muallif rahmehullah dediler ki قَوْلُهُ فَاِنْ دَلَّ عَلَى مَعْنًا وَاحِدٍ مِنْ غَيْرِ اِحْتِمَالٍ لِغَيْرِهِ فَهُوَ النَّصُّ. Şarih ayteddi ki اَيْ فَاِنْ دَلَّ اللَّفْظُ وَهَذَا شُرُوعٌ مِنَ الْمُصَنِّفِ فِي مَبَاحِثَ أُصُولِيَّةٍ بَعْدَ الْمَبَاحِثِ اللُّغَوِيَّةِ وَهَذِهِ الْمَبَاحِثِ ذَاتُ وَجْهَيْنِ فَهِيَ مِنْ حَيْثُ اللُّغَةُ لُغَوِيَّةٌ ومن حيث إنها قواعد للألفاظ في النصوص الشرعية فهي أصولية. demek مصنف رحمه الله لغتك تعلق لي مبحثlarını tüketkenden keyin şimdi usulî mabhaslarga kirishdi deyapti. Usulni asosiy qismi ham kerak bo'lgan eng kerak bo'lgan qismi ham mana shu dalalatul alfaz deb qo'yishadi. Mana shu qismi eng katta qismi ham eng kerak qismi ham o'zi shu. Faqat zakara al-musannif an-nassa wal-zahira wal-mujmala wa wajhu inhisar al-kalam fiha huwa anna al-lafz min haythu ad-dalalah ala ma'na lahu halat. Lafz ma'noga dalolat qilish e'tibori bilan bir qancha qismlarga bo'linadi. Yoki bir qancha holati bor deyapti. Birinchisi imma an yadulla ala ma'nan wahidin faqat fa hada huwa an-nass. Faqatgina bitta ma'noga dalolat qiladi, undan boshqa ehtimol yo'q. Mana buni nas deyiladi. Va imma an yahtamila akthara min ma'na, yoki bittadan ortiq ma'noga ehtimol bo'lishi mumkin. Lafzni bittadan ortiq ma'noga dalolat qilish ehtimoli bo'lishi mumkin. Fa in tarajjaha ahaduhuma 'ala al-akhar, shu ehtimollarning biri ikkinchisidan kuchliroq bo'lsa, fa huwa al-zahir, shu kuchliroq bo'lgan ehtimolni zohir deymiz. Va in tasawaya fa huwa al-mujmal, agar ikkala ehtimol barobar bo'lsa unda mujmal deyiladi. Qawluhu fa huwa an-nass. Hada al-awwal wa huwa an-nass wa huwa lughatan al-zuhur wa al-irtifa'. Lug'atdagi ma'nosi zohir bo'lish, ko'tarilish, baland bo'lish degan ma'nolar bor. Va minhu nassati al-dhabiyyatu, yoki nassati al-dhabiyyatu ra'saha. Kiyik boshini ko'tarsa yuqoriga qilib shu nassot deb aytiladi. Ay rafa'athu wa azharathu. Wa minhu minassatul arus. Wa huwa al-kursi alladhi tajlisu alayhi li ajli dhuhuriha. Kelin o'tiradigan o'sha baland kursiga ham minassa deb aytiladi deyapti. Wa qila an-nassu huwa ar-raf'u ila ghayati ma yanbaghi wa huwa as-sahih deyapti. Bu ikkinchi ehtimol nass degani shunchaki yuqori ko'tarish emas, balki imkon boricha qo'ldan kelgancha yuqori ko'tarishga nas deyiladi. Va huwa sahih deyapti. Shu ikkinchi so'z kuchliroq, to'g'riroq deyapti. Qawluhu fa in dalla ala ma'nan wahidin min ghayri ihtimalin lighayrihi fa huwa an-nass. Hada ta'rifu an-nass istilahan. Wa huwa min ahsani at-ta'arifi wa ashhariha. Demak, nasni ta'rifi nima ekan? Fa in dalla ala ma'nan wahidin, yoki ma dalla ala ma'nan wahid min ghayri ihtimalin lighayrihi deyapti. Ana bu nas deyiladi. Qawluhu fa in dalla ay bi lafzihi wa sighatihi wa qawluhu ala ma'nan wahidin ay bayyinin wadihin. Ochiq oydin bitta ma'nogagina dalolat qiladi. Siqal kalamu lah degani shu gap shu uchun o'zi zikr qilingan. Wa qawluhu, ya'ni shu ma'noni yetkazish uchun. Wa qawluhu min ghayri ihtimalin li ghayrihi ay inna an-nass la yatatarraqu ilayhi ihtimalan ma'nan akhar. Demak, nas bo'lgan lafzda boshqa ma'no ehtimoli yo'q. Qawlihi ta'ala az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhumo 100 jalda. Demak, zinokor ayol, zino qilgan erkak kishini har birini 100tadan darra, har biriga 100tadan darra uringlar degan paytdagi 100ta boshqa ehtimoli yo'q. 99ta bo'lish ehtimoli, 100dan oshiq, undan kam bo'lish ehtimoli yo'q. Demak, bu nass deyiladi. قوله تعالى ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق. قوله صلى الله عليه وسلم في 40 شاة شاة. انا بقولنا حماس شو نص كمثال. وهذا احد الاصطلاحات الفقهاء. بو عند
nasni mana shu ma'noda qo'llanishi bu fuqaholani silohlaridan biri deyapti. Faqad yutliqunahu ala kulli malfuzin mafhumil ma'na min al-kitobi aw as-sunnati sawa'un kana zahiran aw nassan aw mufassara deyapti. Amman aw khassa. Qohda esa har qanday ma'nosi tushunarlik bo'lgan lafzga ham nasd kalimasini ishlatishaveradi. Kitob sunnatdagi har qanday ma'nosi ma'lum bo'lgan lafzga ham ishlatiladi. Xoh bu istiloh jihatidan zohir bo'lsin, xoh nas bo'lsin, xoh mufassar bo'lsin, ya'ni mujmalni muqobilida, xoh om bo'lsin, xoh xos bo'lsin, farqi yo'q deyapti. Boshqacha ibora bilan aytganda, har qanday dalilga ishlatiladi. Dalil degan ma'noda ham qo'llaniladi. Dalil degan ma'noda ham qo'llaniladi. Shuning uchun masalan, gohida ja'atin nusus bi ibahati kaza yo bi tahrimi kaza deydi. O'shadagi nusus ay ja'atil adilla degani. Shuningdek, gohida demak nas dalil ma'nosida keladi. U kitob sunnatdanmi, uni dalolati, o'sha dalilning dalolati nasmi, zohirmi, undan qat'iy nazar dalil degan ma'noda ham keladi. Maqsad shu. وهذا على اساس ان النص هو الظهور والارتفاع يعني بو هم اشا نصني اشا لغوي معناسiga bog'liq demoqchi man lahaza al ma'na al lughawi al thani wa huwa al raf'u ila ghayati ma yanbaghi fassara al nass bi annahu ma dalla ala ma'nan duna ghayrihi endi nasni lug'atdagi ikkita ma'nosi bor dediga ikkitan biri mutlaqo ko'tarish ikkinchisi imkon boricha qo'ldan kelgancha yuqoriga ko'tarish. Shu ikkinchi ma'noni berganlar faqatgina nimaga xoslashgan? Nas deganimiz o'sha birinchi bitta ma'nodan boshqa ma'noga dalolat qilmaydigan lafzni o'ziga cheklashgan deyapti. Wa hada murodul usuliyin bi qawlihim al-lafzu imma nassun aw zohir. Usuliylar lafz yo nas yo zohir bo'ladi deb lafzlarni taqsim qilgan paytdagi nasdan maqsad mana shu. خب كما يطلق النص اطلاقا ثالثا عند نصنا üçüncü manası ham bor wa huwa ma dalla ala ma'nan qata'a wa in ihtamala ghayrahu diyabt ka siyagh al jumu'i fi al 'umum fa innaha tadullu ala aqall al jam'i qata'a üçüncü manası qat'i bir ma'noga dalolat qiladi agarki boshqa bir ma'noning ehtimoli bo'lsa ham boshqacha ibora bilan aytganda muallif matnda hali zikr qiladi vaqad yutlaqu ala zohir deyapti-yu ya'ni nas zohirga ham ishlatiladi ya'ni gohida zohir bo'lgan ya'ni ehtimol yo'q emas ehtimol bor bir taraf ikkinchi tarafdan kuchliroq bo'lganini zohir deymiz dedik shu zohirga ham gohida nas kalimasi ishlatiladi shu yuqorida pastda aytilgan narsaga keladi bu shu yuqoridagi aytilayotgan nimani alohida zikr qilish hojati yo'q bu shuni o'zi o'sha itloqi salis endi keladigan vaqad yuttaqo ala zohirni o'zi tushunarlimi nimaga aytyapmiz chunki kasiyagil jumu'i fil umum deb umumga dalolat qiluvchi lafzlarni misol qilib keltiryapti hozir faqtulul mushrikin kalimasidagi al mushrikin nasmi yoki zohirmi om lafz nasmi yoki zohirmi Jumhurni nazdida umumning dalolati zohir deyiladi. Nasmas. Umum dalolati jumhurni nazdida. Hanafilarda nas, lekin nimalarda jumhurda zohir deyiladi. Nimaga zohir? Chunki biz Qur'on sunnatda uchratdik yoki arab tilida umuman uchratdik, umum kalimani ishlatib turib, xos ma'no iroda qilish mumkinligi ehtimoli bormi? Bor. Madom shu ehtimol bor ekan, u nas bo'lmaydi. Tushunarlimi? Demak, hamma afrodlarni o'z ichiga olishi shu zohir, kuchlirog'i shu, modomiki biron bir taxsis kelmasa. Lekin ba'zi ehtimol bor. Ba'zi ehtimol bor, ya'ni xos ma'no iroda qilinayotgan bo'lish ehtimoli bo'lganligi uchun u zohir deyiladi. Shuning uchun hozirgi masalan mana shu kama yutlaqun nasu itloqan salisan deb turib, va huwa ma dalla ala ma'nan qat'an va in ihtamala ghayrahu deyish bilan modomiki ehtimol bormi, bu zohirga chiqib qolyapti. Zohir bo'ladi-da, keyin keltirgan misoli ham umumga umum lafzlarni misol keltiryapti. Umum lafzlar ham o'zi zohir. Demak, xulosa nima ekan? Nasni uchinchi ma'nosi zohir bo'lgan lafzga ham nas deb aytilishi mumkin ekan deymiz. Endi hali
aslida zikr qiladigan nimaga misol bu yoki bitta misol. Fa innaha tadullu ala aqallil jam'i qat'an deyapti. Ya'ni hozir aqallil jam'ga dalolat qilishi umumni muqatan endi. Kamida 3ta yoki undan ortig'i aqallil jam' 3 desak, aqallil jam' 2 desak, 2 yoki undan ortig'i nima aniq kiradi. Va tahtamilul istighroq, lekin butun afrodlarni o'z ichiga olish ehtimoli ham bor. Qawlihi ta'ala faqtulul mushrikin fa huwa yaqtadi qatl ithnayn jazman deyapti. Ya'ni kamida 2ta o'ldirish dalolat qilishi bu jazm aniq endi. Li'annahu nassun fi zalik. Ma ihtimalihi li qatl jami'il mushrikin, lekin ba'zi ikkinchi ehtimol ham bor deyapti. Qawluhu wa qad yutlaqu ala adh-dhahir. Ay yutlaqu an-nassu ala adh-dhahir. لأن الارتفاع والظهور موجود فيهما فالنص مرتفع ظاهر في الدلالة وكذلك الظاهر غير أن النص أشد ظهورا وارتفاعا ديبت دمك ظاهر جيم إشلا تلادة دي ليبت مثلا شو ظاهر جينا مثال أموم لفظ دار ديك وأوامر لار يوكي نواهي هما سبولار ظاهر دي لاد دمك چونكي asl ma'no vojiblikka dalolat qilishi amr aslida vojiblikka dalolat qiladi, lekin nima ehtimol bor? Mandub bo'lish ehtimoli bor. Madom shu ehtimol bor ekan, u nass deyilmaydi. Demak, awamir laysa nassan fil wujub. Vojiblikda nass emas bu, lekin zohiruhu yadullu ala al wujub deymiz. Bu zohir. Lekin nima bor? Oz bo'lsa ham ehtimol bor, mandub bo'lish ehtimoli bor, muboh iroda qilingan bo'lish ehtimoli bor. Shu ehtimol bor ekan, nass deb aytilmaydi. Tushunarli? نواهيلر خد شنو قوله وهو المعنى السابق من اللفظ مع تجويز غيره ديبت هذا تعريف الظاهر والمراد بالسابق المتبادر للذهن والسابق للفهم ديبت وهذا يخرج المجمل دمك ظاهر نتعرف نمي كان المعنى السابق من اللفظ لفظدان اشتكان بيتا خيال زيكلاديان برينش معنى ظاهر ديلاده مع تجويز غيره لكن boshqa ehtimol ham bor. Boya aytganimizdek, aslida aqimus solani eshitsak, demak namozni barpo qilinglar, u al-ma'na sabiq min al-lafz. Lafzdan zehnga birinchi keladigan ma'no vojibligi. Lekin ma'a tajviz g'ayrihi mustahab bo'lish ehtimoli ham bor. Bu ehtimolga qaralmaydi, bo'ldi zohirga olinadi o'zi. To dalil kelmaguncha. Wa hada yukhriju al-mujmal. Demak mana bu معنى السابق من اللفظ ديشلك بلان مجمل شخ كتادة نمجا لأنه لا يتبادر فيه معنى عند إطلاقه چونك مجمل لفظنا إشلات كان بيتا برام برمعنى ذهنجا برينش بوب كميدة مثلا القرء كلمة يوكي القرء هم إطلاد مشا ثلاثة قروء كلمة داجة والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء داجة قرء كلمة طهر يام دالالات خلاد حيزق يام دالالات خلاد إكلا أسدان كورا بره eshitgan paytda ma'no keladi deb aytolmaysiz, chunki ikkalasiga ham birdek ishlatiladi. Bu mujmal. Bu mujmal bo'ladi. Kama sayati inshaalloh. Qawluhu min al-lafzi ihtirozun mimma kanat fihi al-mubadara laysat min al-lafzi bal min qarina fa laysa zahiran li zatihi bal bil qarina deyapti. Demak, al-ma'na as-sabiq min al-lafzi dedi. Lafz o'zidanoq eshitgan paytda o'sha ma'no birinchi bo'lib xayolingizga kelsa, zehningizga kelsa, bu zohir deymiz. Lekin lafzdan bo'lmasa balki boshqa bir qarina, boshqa bir yonidagi ishlatilgan lafzlar sababli boshqa bir ma'no xayolingizga kelayotgan bo'lsa, bu o'zi zohir emas u, bal bi qarina, o'sha qarina sababli zohir bo'layotgan bo'ladi. Qawluhu ma'a tajvizi g'ayrihi yufidu anna zohira la budda an yakuna lahu ma'niyan. Demak, zohirda albatta kamida ikkita ma'no bo'lishi kerak. Ya'ni la budda an yakuna lahu ma'niyan degani ikkitadan ortiq bo'lmasligi kerak degani kelib chiqmaydi. Kamida ikkita bo'lishi kerak. Gohida ikkitadan ko'p ma'no ehtimol bo'lishi mumkin. Ya'ni masalan amr lafzi gohida vojiblik ehtimoli bor, mustahab bo'lish ehtimoli bor, muboh bo'lish ehtimoli bor. Demak, 3ta, ikkitadan ko'p ehtimol bo'lishi ham mumkin. Tushunarlimi? Wa zalika ka lafz al-asad diyat. Fa innahu zahirun fil hayawan al-muftaris wa yahtamil an yurada bihi ar-rajul ash-shuja' majazan. لكنه احتمال ضعيف ومثاله قوله صلى الله عليه وسلم لما سئل عن الوضوء من لحوم الإبل فقال توضؤوا منها فإنه ظاهر في غسل الأعضاء الأربعة كما تقدم. دمك حقيقة شرعية
bo'lgan lafzlar kelgan bo'lsa Qur'on sunnatda, bular ham zohir bo'lgan nimaga kiradi? Lafzlarga kiradi. Zohiri shu shar'iy ma'noda iste'mol qilinishi, endi lug'aviy ma'noda iste'mol qilingan bo'lish ehtimoli ham bor, lekin bu ehtimol nodir yoki bo'lmasa ehtimol zaif, zaif bo'lgani uchun unga qaralmaydi. قوله واكثر ما يستعمل بين الفقهاء بهذا المعنى اي اكثر ما يستعمل الظاهر عند الفقهاء في اللفظ الذي يحتمل معنيين فاكثر وهو في احدهما ارجح الفقهاء نزده ظاهر desek mana shu ikkitadan ikkita yoki undan ko'p ehtimoli bor lekin shu ehtimollarning biri kuchliroq bo'lgan bo'lsa ana shunga zohir deyiladi لان الارتفاع والظهور يجمعهما كما تقدم chunki o'sha irtifa va zuhur zohir bo'lish yoki baland bo'lish ma'nosi ikkalasida ham bor deyapti. Ya'ni nasda ham zohirda ham. Qawluhu fa in 'adada al-ghayra dalilun yughallibuhu. Al-murad bil-ghayri al-ma'na ath-thani lil-zahir. Wa huwa al-ihtimal al-marjuh al-murad bi qawlihi ma'a tajwiz ghayrihi. وقوله يغلبه أي إن الدليل جعل هذا المعنى المرجوح أغلب على الظن من المعنى الذي دل عليه الظاهر فصار هذا المعنى المرجوح بسبب الدليل راجحا وهذا الدليل ثلاثة أنواع ديبت فإن عضد الغير دليل يغلبه خبر يوكي جواب شرط خشان كيلاد جواب شرط سمي تأويلا ما تنجا إتبار بيرسيلر فإن عضد الغير دليل يغلبه لقرينة أو ظاهر آخر أو قياس راجح سمي تأويلا بو جواب شرط سمي تأويلا بو جواب شرط ولاده خب إذا عدد الغيرة ألف لام غير كرميدي دي شد علماء الأصل ده كرش عربت لده فصيح ماس دي شد ألف لام غير نمجة ديسة لأنها موغلة نما في التنكير يوكي في النكارة ya'ni shunchalik nakiraki uni alif lom kirgizib ham ta'rif qilib bo'lmaydi. Izofa bilan ham ta'rif bo'lmaydi bu. Tushunarlimi? Izofa bilan ham ta'rif bo'lmaydi. Shuning uchun alif lom kirishi durust emas deyishgan ulamolar. Xo'p, ya'ni lug'at jihatdan tanqid qilishadi ayrim ulamolar. Fa in 'adada al-ghayra dalilun yughallibu hadha qarila zohirdan ishda ikkita ma'noning ehtimoli bor dedik. Biri kuchliroq, biri kuchsiz. Masalan misol keltiradigan bo'lsak Nabiy sallallohu alayhi vasallam Amr ibn Salama radhiyallohu anhu ga qarata nima dedilar? Ya g'ulam, sammillah va kul bi yaminik va kul mimma yalikmi? Xo'p. Sammillah va kul bi yaminik va kul mimma yalik. Kishi aslida mana shu avamirlar nima hisoblanadi? Vojiblikka zohir bo'lgan ma'no shu. Demak, amr nimaga dalolat qiladi? Vojiblikka dalolat qiladi. Lekin vojib bo'lmaslik, balki mustahab bo'lish ehtimoli ham bor. Bu o'sha masalan deylik, vojib bo'lish ehtimoli 80% desek, 80% desek, bu narga ehtimol, mustahab bo'lish mumkin bo'lgan ehtimol bu 20% deylik. Endi gohida aslida nima qilinadi? Zohirni bo'ldi, zohirga amal qilinadi. 80% dalolat qilib turgan o'sha vojib deb e'tiqod qilinadi. Asli shu. Nasxni ham hukmi nima? Amal qilish vojib, illo mansux bo'lsagina amal qilinmaydi. Zohirni ham zohirga amal qilish vojib bo'ladi. Shuni aytayaptiki, fa in 'adada al-ghayra, o'sha g'ayrdan maqsad mana bu 20%, ikkinchi ehtimol. Zaif bo'lgan ehtimolni boshqa bir dalil kelib endi quvvatlasa. Boshqa bir dalil kelib quvvatlasa, yughallibuhu. Ya'ni bu dalil quvvatlaydi. Shunda mana 80% bo'lib turgan bo'lsa, bu undan ham nima qiladi? Bu dalil bilan kuchliroq bo'lgan ma'noga, mana shu ma'no iroda qilinganligiga boshqa bir dalil kelsa, u dalil yo qarina bo'ladi, yoki boshqa bir zohir bo'ladi, yo qiyos bo'lishi mumkin va hokazo. Mana bu ta'vil deyiladi. Mana bu ta'vil deyiladi. Ta'vil o'sha zohirni muqobilidagi marjuh bo'lgan ma'noni boshqa dalil bilan quvvatlab turib isbotlab bersangiz, ha, demak buni zohiri olinmaydi-da. O'sha marjuh bo'lgan ma'no olinadi, chunki boshqa bir dalil bilan zohirni avvalgi ma'nosidan ham ko'ra kuchliroq bo'lyapti. Shu sababdan bu olinadi, ta'vil deyiladi mana bu. Tushunarlimi? Xo'p. Shuni aytayapti hozir, fa in 'adada al-ghayra dalilun yughallibuhu ma'a tajwiz ghayrihi degani, ay yughallibuhu
إن الدليل جعل هذا المعنى المرجوح أغلب على الظن من المعنى الذي دل عليه الظاهر فصار هذا المعنى المرجوح بسبب الدليل راجحا دبيت باقي مصالمز دوامنا تذيان بوسك وبنا شو حديث تاقي أصل ده أمر لار واجب لك ده الله تخلش كريك ده لكن علماء لار ما ديش كان بولب هم aldıdan abi iş meselesini ne deyişken müstehab deyişken müstehab deyişken lakin qolgan bismillahni aytish o'n qo'l bilan yeyishga boshqa dalillar ham kelganligi uchun u zohirini quvvatlaydi zohiri bitta vojibligidir va zohirni quvvatlaydigan boshqa dalillar ham bo'lganligi uchun demak vojib deyishadi ammo nimachi aldıdan yeyish masalasiga kelganda müstehab deyişken nimaga müstehab ya'ni zohirni olmasligimizdan man qilayotgan qarina nima bu yerda? Nima qarina bo'lishi mumkin? Ammo aytishganki, chunki amr bujjiha ila g'ayri mukallaf deyishadi. Mukallaf bo'lmagan insonga qaratilganligi uchun vojib emaslikka dalolat qiladi deyishadi. Demak, mana bu qarina tavjihul amr ila g'ayri mukallaf huwa allazi ja'alana يكبو مساء هو الذي اضطررنا بسببه أن نحمل الأمر على الاستحباب يعني أمرنا مستحب دب تفسير كل شيء مزقه سبب شو ديش كان أنا بو دليل لما بولا ده باش قبر قارينة يكي باش قبر دليل سبب لي وشي مرجوح بوغان مستحب وزي مرجوح ده شو معنى قلن جان ديش هذا يعني بنا شو مرجوح بوغان معنى كشي ترب zohirni tark qilishimizga sabab bo'ladigan dalillar nimalar bo'lishi mumkin? Aytibdiki, qawluhu li qarina, gohida qarina, hadha an-naw' al-awwal min ad-dalil alladhi yaqwa bihi al-ihtimal al-marjuh 'ala adh-dhahir, wa huwa al-qarinatu al-muttasilatu bil-dhahir, wa mithalu dhalika qawlu al-imam Ahmad rahimahullah, la yajuzu lil-wahib an yarji'a fi hibatihi li hadith al-a'idu fi hibatihi kal-kalbi ya'udu fi qay'ihi, wa huwa al-qarinatu al-muttasila bil-dhahir deyapti. O'sha zohirni o'zida muttasil bo'lgan qarina bo'lishi mumkin bu qarina. Masalan, Imom Ahmad nima deganlar? Bir kishi hadya qiladigan bo'lsa, bergan hadyasidan qaytish mumkin emas deganlar. Dalil qilib nimani keltirganlar? Al-a'idu fi hibatihi kal-kalbi ya'udu fi qay'ihi. Hadya berib, hadyasidan qaytgan kishi xuddi qusuvga qaytgan itga o'xshaydi degan hadisni olib joiz emas degan. Va inda Shafi'i yajuzu ar-ruju'. Imom Shofiy nazda yo'q, qaytsa bo'ladi. birovga hadya bersangiz, hadyangizdan qaytsangiz bo'ladi deganlar. Nimaga deyilsa, li'anna al-kalba la yahrum alayhi an ya'uda fi qay'ihi deganlar. Chunki hozir Nabi sallallohu alayhi vasallam nimaga o'xshatyaptilar? Itga o'xshatyaptilar. Xo'p, it tozi qusib, qusuvga qaytsa harommi? Itga harom degan narsa yo'q deydi. Demak, mukallaf bo'lmagan itni fe'liga o'xshatishligidan, demak hech qanday bunda nima yo'q, haraj yo'q, qilsang bo'laveradi, qaytsang bo'laveradi degani. Demak, hozir ikki xil ma'noni ehtimoli bor. Imom Ahmad aytganlardek joiz emas degan ehtimol ham bor. Yoki Imom Shofiy aytganlardek, mana bu qarinaga qaratib aytilgan, keltirilgan misol, o'xshatilgan misoldan olib turib, demak, bu yerda hozir joizlik kelib chiqyapti, deyilishi ham mumkin edi. Lekin shu yerda Imom Ahmad so'zini quvvatlaydigan qarina bor. Qarina bor. U qarina nima? Aytayaptilarki, وعند الشافعي يجوز الرجوع لأن الكلب لا يحرم عليه أن يعود في قيئه تمسكا بالظاهر وياكي إمام شافعي نؤشى بيرجان ما نصب التظاهر راغد يابد كشلي راغد كشلي راغ بولارد فقال أحمد شن دا إمام أحمد ما ديقان لر لكنه في أول الحديث ليس لنا مثل السوء ديقان لر يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثنا أول دايق يعني بزدا يمان خسلات بميد دبترب sizda yomon xislat bo'lmaydi deb turib keyin bu misolni keltirishligi demak yomon xislatga misol tarzida keltirilyapti. Buni joizlik yoki nima deydi madh o'rnida aytilayotgan yo'q balki bayagi qoralash ma'nosida aytilayotganligi uchun mana shu hadisda avvaldagi mana shu jumla Imom Ahmad aytgan ma'noni quvvatlaydi. Demak va huwa qarinatun ala anna hadha al-masal as-sayyi manfiyun anna فلا يجوز لأحد منا إتيانه. demak mana bu qarina bilan mana shu itni sheriga o'xshash ish qilib qo'yishdan chetlanishimiz kerak ekanligiga dalil bo'ladi deyapti. qawluhu aw zahirin akhar hada an-naw' ath-thani misaluhu qawluhu ta'ala. ya'ni hozir bitta dalilda zohir bor, zaif bo'lgan ehtimol bor. O'sha zaif bo'lgan ehtimolni gohida olamiz,
ya'ni narigi zohirdan ham ko'ra kuchliroq deb e'tibor qilamiz qachon? Chunki bu yoqda boshqa bir dalilda zohir nimani quvvatlaydi? Mana shu zaif ma'noni quvvatlaydi. Masalan deyapti, qawluhu ta'ala hurrimat alaykumul mayta fa hada zohirun fi tahrimi jildiha mutlaqan deyapti. Sizlarga o'limtik harom qilindi deganda, o'limtikda hamma qismi harom qilindi. Go'shtiyu, terisiyu va hokazo hammasi harom qilindi degan narsa tushuniladi. Terisi ham shuning ichiga kirib ketadi. لأن عموم لفظ الميتة يتناول جميع أجزائها ومنها الجلد يبت ويحتمل عدم دخول الجلد عند شو علم تكن بعض قسم لاره شو أمم جاء كرما يقالش احتمال ينبر لأن إضافة التحريم إلى الميتة يقتضي تحريم الأكل والجلد غير مأكول يبت شنكي حرمت عليكم الميتة سيزلر جاء علم تك حرام قلن ده دبترب تحريم يعني يشلك حرام ديل ده والجلد غير مأكل تيري يلاديان نرسمس ثم نظرنا في قوله صلى الله عليه وسلم إذا دبغ الإهاب فقد طهر وفي لفظ أيما إهاب دبغ فهذا عموم ديبت إذن هو عموم ديبت من أبو حديث حركان دي تيري أشلان سبقلان ديغان حديث ظاهر بأموم وظاهر في أن الإهاب يطهر بالدبغ demek teri oshlanish bilan poklanishiga dalil fakana hada zahiru dalilan ala anna al jilda la yatanawaluhu al tahrimul mazkuru fi al aya demek mana bu zahir bo'lgan dalil oyatdagi hurrimat alaykum al mayta oyatidan o'sha teri mustasno ekanligiga dalil deyapti va mimma yu'ayyidu zalik qawluhu sallallohu alayhi wasallam fi shati maymuna radiyallahu anha halla akhadhtum ihabaha fatabaghtumuha antafa'tum bihi فقالوا إنها ميتة فقال إنما حرم أكلها فهذا نص في طهارة جلد الميتة بالدبغ هذا نص قرين بو عند فشنچك ظاهر ماس قاهدا اش مرجوح بوغان احتمالني башка бир далилдаги نص نما قلش ممكن قواتلاش ممكن قولها وقياس راجح يعني قياس بولش ممكن اش ضعيف احتمالني قواتليدغان دليل قياس بولش ممكن أو يكون الدليل قياساً راجحاً وهذا هو النوع الثالث ومثاله قوله تعالى الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة فهذا ظاهر في شمول العبد وأنه يجلد مئة قلهم شو حكم أصلي كرشي ويزدر أورلشي كدلالة قلشي بظاهر ولكن دل قوله تعالى فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب على تنصيف الحد على الأمة لكن نساء سورة ستاقي آيات شور لارغا حور لغان آيال لارغا بير لديان عذاب يارم بير لشي كيان والعلة الرق أنا بو يارم حد بيرش لغان أساسي إلا تبو عندما يقول لك فيقاس العبد على الأمة بو إلا كم دهن بار قل دهن بار يعني شور دا طفل جان قل لك إركا قل دهن بار ويكون هذا القياس صارفا لللفظ عن العموم إلى كونه في خصوص الحر اعتمادا على القياس على الأمة المنصوص عليها ديت مكتور أشخ عيتل ده إنجا حر بقى عيال لارنا بير لجان حدنا يارم بير لات ديل ده إن شو تشور جا قلنا يوم قياس قبترب الزانية والزاني آية تداجي ومن مقلامس خاص ليمس قوله سمي تأويلا أنا أبوي عندي جواب شرط أي إن تأييد المعنى المرجوح بدليل يصيره راجحا يسمى تأويلا فالتأويل وصرف اللفظ عن ظاهره لدليل يصير به المرجوح راجحا كما تقدم في الأمثلة تمك تأويل دم مقصد نمي كان تأويل دم مقصد شو مرجوح بغن معنى باشقى دليل بلان قوة لش باشقى دليل بلان قوة لش ومعنى شو دليل بلان عند نمك عيلنا ده يصيره راجحا avvalgi ma'nodan ham kuchliroq ma'no berishiga sabab bo'ladi bu ki bu dalil. Yusamma ta'vila mana bu ta'vil deyiladi. At-ta'vilu huwa sarfu al-lafzi an zahirihi li dalilin usayyiruhu bihi al-marjuh rajihan kama taqaddama fi al-amthila diyat. Xo'p, shundan tushuniladiki, ta'vil mutlaqo nima qilinmaydi? Masammat qilinmaydi, qoralanmaydi. Aslida o'sha omni xoslash ham ta'vil. Yoki har qanday amrni vojiblikdan mustahab deyishingiz yoki muboh deyishingiz bu ta'vil. Har qanday nahiyni
harom emas, makruh deyishingiz bu ta'vil, hammasi ta'vil. Nimaga? Chunki zohirdan buryapsiz, zohiri vojibligida. Zohiri haromga dalolat qilishida, zohiri umumida. Umumni siz xoslayapsiz, yo bu qaysidir dalil bilan xoslayapsiz. Mana bular hammasi ta'vil. Ta'vilda muammo yo'q. Qachon agar mana shu bu yerda aytilgandek lidalilin yusayyirihu rajihan, haqiqatda o'sha zaif ma'noni kuchli qilib beradigan dalilga asoslangan bo'lsa, mana bu ta'vil. Lekin hech qanday ta'vilga asoslanib, nima dalilga asoslanmasdan o'zlari gumon qilgan xayollarga asoslanib ta'vil qilish, mana bu endi qoralanadi. Hech qanday dalilga asoslanmay ta'vil qilish, mana bu qoralanadi. Tushunarlimi? Shuning uchun ba'zi usuliylar ochiq aytishgan. Shunchaki kelib turib, zohirdan hech qanday dalilsiz, "Yo, bundan maqsad falon" deb aytishlik bu ta'vil emas, hada la'ib deyishgan. O'yin bu, shunchaki dalillarni o'yinchoq qilib olish bu. Tushunarlimi? يأمركم أن تذبحوا بقرة عائشة دب ترسنا أعوذ بالله مثلا وكيف فلان شدب شنو يغشى يعني تاويل لر لحماس لعيب وندم واش كان يرسماس قوله وقد يكون في الظاهر قرائن يدفع الاحتمال مجموعها دون آحادها أي إن الظاهر والاحتمال المرجوح إذا تقابلا فقد يحتف بالظاهر قرائن تدفع ذلك الاحتمال وهو لا يندفع إلا بها لا بآحادها deb turib keyin misol keltiradi. Mana bu ham juda ham muhim masala. Ya'ni hozir bizda zohir bor, keyin marjuh bo'lgan ma'no bor. Shu marjuh bo'lgan ma'noga tashqaridan boshqa dalil kelib, avvalgi ma'nodan ham kuchliroq ekanligi dalolat qilsa, buni ta'vil deymizda olamiz dedik. Ya'ni gohida zohir ma'noni quvvatlaydigan boshqa dalillar boradi bo'lishi mumkin. Ya'ni lafzning o'zi zohir, umum lafz keldi. Shu hamma afrodlarni o'z ichiga olishligida zohir bu. Endi xoslangan bo'lish ehtimoli ham bor, bu zaif ehtimol edi. Mana bu ehtimolni emas, qaytaga zohirni gohida kuchaytiradigan boshqa qarinalar bo'ladi. Bu nima degani? Zohirni kuchaytiradigan qarinalar kelsa, go'yoki bu nas darajasiga ko'tariladi. Nas darajasi ko'tarilgandiki, endi narigi ehtimol degan muqobildagi ehtimol go'yoki yo'qdek hisoblanadi. Go'yoki yo'qdek hisoblanadi. Tushunarlimi? Qarang, o'sha gohida nima deyapti? Inna zohir val ihtimal al-marjuh idha taqabala. Zohir bilan o'sha zaif bo'lgan ehtimol bir-biriga zid kelib qolsa, faqat yahtaffu bil-zohir, gohida o'sha kuchli bo'lgan zohir ma'noni o'zida qarinalar bo'ladi. Tadfa'u zalika al-ihtimal. Mana bu 20% bo'lsa ham mustahab bo'lish ehtimoli bor-ku, yoki omni xos bo'lish ehtimoli bor-ku degan o'sha 20% ni ham mutlaqo o'sha ehtimolni ham qoldirmaydigan qarinalar bo'ladi. Ya'ni go'yoki nas darajasiga ko'tariladi bu qarinalar bilan. Tushunarlimi? La yandafiu illa biha la bi ahadiha. Bitta qarina bo'lganda bu ehtimol qolaverardi. Lekin bu ehtimol nima bilan ketadi? Shu zohirni atrofida boshqa qarinalar shunchalik ko'pki, shu qarinalarni hammasini jamlab olib kelsangiz, balki 20% degan ehtimolni biron bir foizi qolmaydi. Tushunarlimi? Masalan misol keltiradi. Misaluhu qawluhu sallallohu alayhi vasallam ayyuma imro'atin nakahat nafsaha bighayri izni waliyha fa nikahuha batilun. فإن دخل بها فلها المهر بما استحل من فرجها. قيس بر أيال أذن ولي سن إذن سن نكاح ليديا موسى ني نكاح باطل إلي أبت حديثة. فإن دخل بها إن مبادا ولي سن نكاح قلب يقن لك قيسا فلها المهر بما استحل من فرجها فرجنا خلال الله بألغانا بايس أنجا نما مهر بير لدي إلي أبت. Mana shu hadis ochiq nimaga dalolat qilyapti? Valini iznisiz bo'lgan nikoh botil nikoh deyilyapti. Fa hamalahu al-hanafiyyatu al-qailuna bi'adam ishtirot al-vali fi an-nikah ala as-saghira. Hanafilar bu jumhur bilan hanafilar orasidagi xilofli masala, hanafilar valisiz nikoh nikoh deyishdi. Xo'p, mana bu hadisga nima deb javob berasizlar? Deganda birinchi bo'lib, yo maqsad ayyu mamro'atindan maqsad sog'ira bo'lgan ayol deyishdi. Balog'atga yetmagan qiz. Shuni agar balog'atga yetmagan qiz agar valisini iznisiz nikohlansa, mana bu botil deb aytamiz. Albatta unga vali shart. Lekin voyaga yetgan bo'lsa nima shart emas? Vali shart emas deyishdi. Xo'p. Faqila lahum laysat bimro'atin fi lisan al-arab. Toyib, hali balog'atga yetmagan qiz bolaga imro'a deb atalmaydi. Imro'a o'sha balog'atga yetgan ayolga aytiladi.
Hadis nima deyildi? Ayyuma imro'atin nakahat nafsaha deb imro'a lafzi bilan keldi. Bu nima? Demak, yosh qiz deb tafsir qilishinglar to'g'ri kelmaydi deyishdi jumhur ularga. Shunda nima deyishdi? Unda boshqa bir ehtimol bor. Fa hamaluhu alal ama. Cho'ri iroda qilingan. Ya'ni qaysi bir cho'ri sayyidini iznisiz nikohlanib ketsa, uni nikoh nikoh emas. Lekin cho'ri bo'lmagan hur ayol, ozod bo'lgan ayol o'zini valisiz nikohlasa, nikoh nikoh deyishdi. Shunda لأنها مملوكة لسيدها ديشت فلا يجوز أن تتصرف في نفسها بغير إذنه يعني شوره سيدنا ملكه قول أصداقي ملكي خصاب لنا دمك سيدنا إذن سيس نماك بميدي وإذن وإذن نكاحل بميدي ديشت فقيل لهم جمهور ولا رجاء تشتكي فلها المهر دب أي تلد حديث دوام ده وبعض نكاحل عن قويسة فلها المهر ديده محر كم جا شو أيالجا محر بيرلا ديده لام تملكته إفادة خلادم lom tamlikni ifoda qiladi. Demak, ayolga mulk qilib mahal beriladi deyilyapti. Agar cho'ri deb tafsir qilsanglar, cho'riga hech narsaga molik bo'lmaydi-ku. Cho'ri olgan nima? Mahr kimga? Sayidiga bo'ladi. Demak, go'yoki o'ziga hech narsa berilmagandek bo'ladi. Hadis esa falaha deb aytyapti. Lom tamlik bilan aytyapti. Shunda nima deyishdi? Fa hamaluha ala al-mukataba. Baribir mahraj bor deyishdi. Nima mahraj? Undan maqsad mukataba deyishdi. Mukataba. Mukataba ya'ni cho'rilarni xos bir turi. Sayyidi bilan o'sha ozod bo'lishga kelishgan cho'ri ayol. Mana shu maqsad qilingan deyishdi. Nimaga deyilsa? Chunki mukataba bo'lsa qisman ega bo'ladi. Chunki oldi sotib qilishga unga ruxsat beriladi. Sayyidiga pul topib olib kelish kerak. Xullas falaha degandagi milk tamlik mana shu tafsir bilan to'g'ri keladi deyishdi. Shuna faqira lahum hada hamlun batilun min wujuh. Shunda ularga jumhur nima deyishgan? Yo'q, bu tafsir, ya'ni ayyuma imro'atin degan hadisdagi ayoldan maqsad mukataba bo'lgan cho'ri deb tafsir qilish bu botil bir qancha jihatdan. Birinchidan, annahu saddarahu bi lafzati ay wa hiya min alfaz ash-shart allati la khilafa fi ifadatiha al-umum deyapti. أيما امرأة دبترب أي كلمة سبلان باشلان ده حديث بو أمومن إفادة قرش لكده هيتش قنده خلاف يوخ ديبت إكينش دان أنه أكدها بما أيما دبترب ما بلان يعني تاكت لها دبو أمومن وهي من مؤكدات العموم أمومن تاكت لها يبت إكينش دان أنه رتب بطلان النكاح على هذا الشرط يبت مانا شو شرطك باغلاب كويدة مانا شو شرطك باغلاب ترب شو شرط طبل مثلاً يكون باطل ديلد وليس هناك عموم أبلغ من هذا العموم أنا بندن هم كشلي راخ عموم يوخوزة برق أنت تاكت لي ديان عموم تاكت لي ديان نما قالينا لارك اللي يبت تورت انش دان دي يبت أن المكاتبة نادرة طب عيال لارنا ايش دا شو مكاتبة بغان عيال لار از اوزي مثلاً حر عيال لار كوب ميوكي چور لار كوب مي حر عيال لارغا نسبتاً چور لار جدا هم از o'sha paytda masalan cho'rilar bor paytda ham cho'rilar juda ham oz bo'lgan. Xo'p, cho'rilarning ichida mukataba bo'lgani qancha? Undan ham oz. Demak, al-mukataba nadira juda ham nodir bu. Va laysa min kalami al-arabi bizga yetib kelgan hadislarda bariradan boshqa misol topmasak kerak, mukataba bo'lgan ayolga. Ya'ni nodir bu. Va laysa min kalami al-arabi iradatun nadiri bi lafzin yadullu ala al-umum deyapti. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayyuma imro'atin deb umumni ifoda qiladigan kuchli bir qarinalar bilan umumni ifoda qiladigan lafzni aytib, ayollarning ichidagi eng nodir topilishi mumkin bo'lgan ayolni iroda qilgan bo'lishi mumkin emas. Ya'ni haqiqatda ayyuma imro'atindan maqsad mukataba bo'lganda, bu ba'zi ustozlarimiz aytgandek, go'yoki bu topishmoq hisoblanadi. Topinglar, nimani iroda qilgan topinglar degandek bo'ladi. Birovga tushuntirish uchun emas, dinni yetkazish emas, xuddi topishmoqdek bo'lib qoladi deyishgan. Demak, bu nimaga misol keltirilyapti? Mana shu yerdagi o'zi ayyuma imro'atin o'zi umum lafz kelyapti. Umum nimaga dalolat qiladi? Hamma afrodlarni o'z ichiga olishida zohir dedik. Mana bu zohirni ikkinchi ehtimoli bor, to'g'ri. Ya'ni xos ba'zi bir ayollarni turi iroda qilinayotgan bo'lish ehtimol bor edi. Lekin bu ehtimolni o'sha 20% bo'lsa ham shu ehtimol bor bo'lsa, mana bu zohirda topilib turgan qarinalar mana shu 20% ni ham hech qanday nima ehtimolini
chetga chiqaradi, shunda go'yoki hadis nasdek bo'ladi. Go'yoki hadis nasdek hisoblanadi. قوله والاحتمال قد يبعد فيحتاج الى دليل في غايه القوه لدفعه وقد يقرب فيكفي ادنى دليل وقد يتوسط فيجب المتوسط اي ان ان الاحتمال المرجوح المقابل للراجح الظاهر قد يكون بعيدا عن الاراده وقد يكون قريبا وقد يكون متوسطا دمك شو راجحنا مقابل داقي ظاهر دا عند شلي رحمانا بار زايف احتمال بار شو زايف احتمال قاهدة قد يكون بعيدا عن الإرادة ديابت جدا هم زايف بول شو ممكن بيقول لك مثلا 2% 3% شو احتمال بار مثلا 97% شلي رحمانا 3% 2% مشا باشقى احتمال بار أنا بو بعيد عن الإرادة دي مس إرادة قلنجان بول شو جدا هم أزاق وقد يكون قريبا دقانا ظاهر قاهدة مثلاً 60% بولش ممكن نرجع بالمرجح بوجان طرف 40% بولش ممكن طور بره إكين ستان كشلي راح لكن ما بوجان ديام بو يقن 40% معناه شو معناه احتمال بولش ممكن بو عنده قريب بوجان جا نما مثال وقد يكون متوسطاً قاهدة أرتجى بولش ممكن ديات قاهدة أرتجى بولش ممكن شو جا كرة فالاحتمال البعيد يحتاج في حمل اللفظ عليه إلى دليل قوي لتجبر قوة الدليل ضعف الاحتمال بسبب بعده ديت بسبب بعده ديت بسبب بعده شنالجا دمك أجر احتمال جدهم أزاق بلاديان بسا 97% منا شو عمردان مقصد واجب لك لكن مستحب بولش احتماله 3% 2% إن بني حقيقة منا شو إرادة قلنجان دسيس مرجوح بوجان معنا إرادة قلنجان دسيس بقول كشلي دليل كلي كشلي دليل كلي بولاده. çünkü siz 2%'den hazır demek ki kötermişsiniz 97'nin yukarısı kötermişsiniz kere ta ki onu taşıp bunu alışımız için. Yani bunu kuşli rah dalil kere bo'ladi. Tushunarlimi? Bir sababi bu'dihi çünkü bu ihtimal juda ham uzoqdi. Shu uzoq ihtimol iroda qilingan desangiz shunga yarasha dalil olib keling deyiladi. Va misaluhu ta'vilul hanafiyya hadis ay mar'atin nakahat nafsaha ala as-saghira wal amati wal mukataba va taqaddama wajhu bu'di hada at-ta'vil. Masalan, yuqoridagi misol deyapti. يعني أيما مرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل حديث دان مقصد ياش بلاغة كيت مجان قزبلا يوكي شور يوكي مكاتبة بجان شور تيجان معنا إرادة لينجان بورش احتمال بارد بس شو احتمال القوة لدين كشلي دليل لر كيرك كشلي دليل لر كيري ولادة وتقدم وجه بعد هذا التأويل لكن بو جدهم بعيد بجان تأويل ديابته وزخ احتمال chunki ehtimol borku deb turib tafsir qilinolmaydi ehtimolni o'zi bilan u dalil olib kelmagunicha u ehtimolga qaralmaydi wal ihtimalul qarib yakfi fi isbatihi dalilun qarib deyapti ammo ehtimol o'zi yaqin bo'lsa degani balki foiz ko'proq bo'lsa 60% vojiblikka dalolat qilyapti masalan 40% mustahab bo'lish ehtimoli ham bor o'zi 40% ya'ni yaqin demak unga ozgina bo'lsa ham dalil bo'lsa kifoya deyapti وإن لم يكن بالغا في القوة أجرك جدهم كشلي دليل بمسهام كقوله تعالى إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم أي عزمتم على القيام حديث نظاهر نما أمازغا ترغاندان كين يزيلاني وباش ليلر ديانا چونك إذا قمتم دت أمازغا ترب بسيلر يزيلاني ويلر أز أزدان معلوم كي أمازغا ترشتان عالدن نما قلنا دي ولاد طهارت الله تعالى بيورغان تت أزان يوش خشان بولاد أمازغا ترشتان عالدن بولاد لكي أشقى بالآية فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله ظاهر أصيص قرأت نمجة أقب بجانجة الله تعالى القرآن أقب بجانجة كين عوز بالله من الشيطان الرجيم دب قوين دجانا ظاهر شو لكن منا شو ظاهر إرادة قلم مجان ليجا لما أدنى دليل كفاية چونك نرجع احتمال كشليك يعني إذا شرعتم في القراءة يك وكم أخش بوسيلر دجا معنا هو جدهم بعيد بجان معنا مس يقم معنا يدي شو يقم معنا جا ozgina gene bo'lsa ham nima qarina bo'lsa shuni o'zi kifoya deyapti. Demak, bu yerda azamtum alal qiyam degan ma'noda li'annahu min al-ma'lum shar'an deyapti. Annahu la yu'maru bil wudu' ma'a at-talabbus bil qiyam lis-salat deyapti. Demak, namoz o'qib turgan odam tahorat qilishga buyurilmaydi-da. Kirib qo'ygandan keyin li'anna shartu yutlabu tahsiluhu qabla at-talabbus bil mashrut, chunki shart ibodatdan oldin topilish kerak. Wal ihtimalul mutawassit bayna al-ihtimalayn qurban wa bu'dan
يكفيه دليل متوسط بين الدليلين قوة وضعفا diyebdi. İndi gahı da ihtimal ortaça buluşu mümkün. Demek ortaça delil kifaya buladı diyebdi. Demek bana bu bahs cüda hem muhum. Bana bu bahs cüda hem muhum. Çünkü bu babda iki de taife kimseler köpünce hataya yol koyadı. Biri bid'atçı taifeler. Bid'atçı taifeler özünü itikadıge doğru kemiydigen zahir ayetlerini, zahirini alışmaydı. Belki şunu hiç kendi delilge suyanmazdan tabir kılıp durup başka mananı birişedi. Bu doğrumaz. İkinci taife mutaassıflar. Özünü mezhebi ve kaysı söz eğitilgen olsa baştan baş öz sözünü ne kıvaladı? İtikad kıvaladı. Her kendi delilini ki o zahir bulsun, başka bulsun özünü mezhebige muvafık tafsirlemek için oladı. Lekin nergi mezhepte sözünü kuvvetleydigen açık zahir delille turuptu. Şunu zahirini hiç kendi delilsiz ne kıvamak için oladı? Terk kılıp özünü mezhebige muvafık. Ben şuna kadar ihtimal var ki o deyip durup şu her kendi zayıf bugün ihtimallerini özge çekilen kalış bu dürüstmez. Ne demek ya? Çünkü gahıda insan tafsir kılıyatı, yok ki bu olmasa o şey hadisini şerhleyatı, ayatı tafsir kılıyken peyde şimdi sözü ikenliği hayaldan kütar kalış mümkün. Çünkü ki hemen gel öz izli, mezhebi izli ne demek dedi? Küşlü yıkıp görsetişmez de bu yerde. Asası gel Allah ve Resulü'nün gapını tafsir kılın yaptı. Allah bana şu gapıdan, bana şu sözde irade kıldı değil yaptı. Allah'ın namıdan kol koyulu yaptı. İ'lamul muvakkayin ya ki i'lamul muvakkayin de İbn-i Kayyim rahmetullah kitabını etegenler. Goya ki Allah'ın namıdan imza koyuş bu. Allah'ın namıdan imza koyuş. Allah Teala bana şu ayette şu nersene irade kıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şu hadisinde şu mananı irade kıldı. O insan nersemez bu. Demek kimin sözünü tafsir kılı yapsız, kimin sözünü şerhle yapgenliğinizdi, ne makhiliş gereği insan has kılıp, bana ondan keyin halisane ne makhiliş gereği buladı, karış gereği buladı. Bunu elbette özünü İtikadıga özünü nimasiga oldindan e'tiqod qilib turib, keyin shunga moslash narsadan juda ham yiroq bo'lish kerak bo'ladi. Mana bu yerda hozir aytilgan masalaga yana bir tatbiqiy misol keltiraman. Bu misol o'tgan darslarda ham o'tdi, lekin foydadan xoli emas. Nima deyildi? Faqat yakunu fil zahiri qara'in yadfa'u al-ihtimal majmu'aha dun ahadi hadid. Shunday? Bir dalil keladi, zahir ma'nosi bo'ladi, zaifroq ehtimol ham bo'ladi. Zaif ehtimolni olaman desangiz, bundan ham kuchliroq bo'lgan dalil kerak. Shunda olinadi, shunda ta'vil deyiladi. Sahih bo'ladi-da ta'vil, ammo yo'q. Lekin gohida shu zohirni quvvatlaydigan boshqa dalillar bo'ladi, shu zohir iroda qilingan ekanligiga. Bu bilan bu nimaga ko'tariladi? Nas darajasi ko'tariladi, bu ehtimol go'yo hech qanday qolmagandek bo'ladi. Mana shu paytda ham kelib turib, ta'vil qilib, mana bu ehtimolni irada qilingan deyishga urinish bu o'sha juda ham katta xatolik hisoblanadi. Masalan, Imom Buxoriyda kelgan hadis. Bir yahudi kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Tavrotda biz Alloh subhanahu va taolo yerlarni bir barmog'iga, osmonlarni bir barmog'iga, daraxtlarni bir barmog'iga deb qo'yadi deb keladi. Xullas, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu yerda kuladilar va ortidan nimani o'qidilar? وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ آيَتِنُ اُقِدْلَرْ Bana şu hadiste, Subhanallah, Allah s.a.v'nin özge layık kulunu ispat kılıçtan baş tartadigen, ispat kılamaydigen, yok bu teşbih edip itikad kıladigen taifeler neme kılıçadı? Yok bu hadiste bu Yahud ne itikadı bu dedi. Karin, Allah'a barmak ispat kılıç bu Yahud ne itikadı bu gendiydi. Osmanlı'nın itikadı mas bu dedi. Bu Tavrat'ta şunu diye kegen ki değil yaptı, demek bu Yahudilerin itikadı. Hop Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilerin itikadı olsa, eğer şun nahak olsa, inkar kılıçlı onu diye külediler mi? Külü yaptılar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehirde. Deseyiz, yok dedi, hazır bu yerde külüş iki kıl buluşu mümkün. Yo, razı bu külgen buluş ihtimali var. Lekin ne ihtimal var, ikinci ihtimal. Bahı da neseden narazilik izi bildiriş için hem külüp koyas. Ha? O'sha norozilikni bildirish ma'nosida kulish bu deyishadi. Lekin kulishni o'zi deb olib qarasangiz, ikkita shu ehtimolni qaysi biri kuchliroq? Ya'ni rozilikka dalolat qilish kuchliroq. Mana bu zohirida. To'g'ri, gohida inkor ma'nosida ham kulish bor.
Lekin bu zayıf ihtimal. Hazır mana bu zahirni quvvatlaydigan bir qancha qarinalar bor, buni nasga chiqaradi. U nima? Birinchidan hodisada hozir bo'lib turgan Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu tasdiqan li qawli al-habr deyapti. Dahika tasdiqan li qawli al-habr deb turibdi. O'sha yahudiyni so'zini tasdiqlab kuldi deyapti. Demak biz hodisada Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilarida turib qaysi ma'noda kulgan ekanligini tafsirlayotgan sahobiyning so'zini olamizmi yo umma hodisada qatnashmagan nimani so'zini olib turib ehtimolni olib turib yo inkor ma'nosida deymizmi? Bu birinchidan. Ikkinchidan buni yana quvvatlaydigan nima? Bütün raviyler şunu nima qilib keldi? Tasdiqan li qawli harni İmam Buxoriy bilan mana shu hadisni rivoyat qilgan orasida kamida 4 ta 5 ta raviy bo'lsa, 4 ta 5 ta raviyni hammasi tasdiqan li qawli habrni naql qilib kelishdi. Demak, bular hammasi shunga e'tiqod qilgan. Buni yana nima quvvatlaydi? İmam Buxoriy aynı mana shu hadisni Alloh subhanahu va taoloning qo'lini isbot qilish haqidagi bob deb turib, shu bobni ostida keltirgan. Xo'p, yahudi e'tiqodi bo'lsa, nimasiga keltiradi İmam Buxoriy bu hadisni bu bobni ostida? Yana nima quvvatlaydi buni? Oyat va ma qadarulloha haqqo qadrihi val ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. O'sha qiyomatda yer Allohning qabzasida bo'ladi degan gap oyatni ma'nosi yahudda o'sha barmoqda bo'ladi degan bilan bir xilmi? As-samawati matwiyatun bi yaminihi dedi. Allohni o'ng qo'lida bo'ladi deb turib, mana bularning hammasi o'sha zohir bo'lgan ma'noni yanada quvvatlaydi. Mana bu ehtimolga hech qanday o'rin qolmaydi bu yerda. Tushunarlimi? Shu bilan darsimizga yakun desamiz. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.